Assalomu alaykum doktor. 35 yoshda birinchi marta homilador bo'lsa, balasini katta yoshda tug'adigan bo'lsa, bola nuqson bilan tug'iladimi? Albatta bunda ehtimollik bor, ya'ni homilaning nuqson bilan tug'ilishining xavf omillari qatorida katta yoshda tug'ruqlar ham turadi. Bunga bir qator sabablar bor. Birinchidan, onaning salomatlik holati. Ya'ni yosh qancha kattalashib borgandan keyin shuncha muammo ko'p chiqaveradi salomatlikda. Bu esa moddalar almashinuvi jarayonida o'z aksini topadi. Ya'ni bola hosil bo'layotganda, organlar hosil bo'layotganda qaysidir fermentlar, qaysidir gormonlar yetishmay qolish natijasida nuqson bo'lib qolishi mumkin. Bundan tashqari, onada yosh kattalashgandan sari shunchalik infeksion agentlar bilan ko'p uchrashuv bo'ladi. Ya'ni infeksion kasalliklar ham ko'p uchrashi mumkin bu yoshi katta ayollarda. Shu sababdan ham bo'lishi mumkin. Va yana bir asosiy sabablardan biri bu tuxumdonning faoliyati bilan bog'liq. Xususan tuxumdonda follikulalar ma'lum sonda bo'ladi, ya'ni sanalgan bo'ladi. 35 yoshga yetib, 35 yoshdan o'tgandan keyin o'sha yoshlikdagi olib kelgan follikulalarning taxminan 3% qoladi. Ya'ni bundan keyin 35 yoshdan keyin birinchidan homilador bo'lishda o'zi qiyin bo'ladi, follikulalar kam qoladi. Ikkinchidan follikulalar yetilib yorilishni boshlagan shu 14, 15, 16 yoshdan boshlab birinchi o'rinda eng sifatli follikulalar yetilib yorilishni boshlaydi. Genetik jihatdan sifatli bo'lgan follikulalar shu yoshlikdan boshlab yetilib yorilishni boshlaydi. Shu sababdan ham yoshroq paytida homilador bo'lib, tug'uruq bo'yicha o'zining oldiga qo'ygan rejasini bajarib olgan ma'qulroq. Yoshi katta bo'lgandan keyin qolgan follikulalarning juda ko'pchilik qismi nuqsonli follikulalar qolishi mumkin. Bu esa nuqsonli bolaning tug'ilishini ko'proq uchrashiga sabab bo'ladi.